Assalomu alaykum, azizlar. Elektronli velosipedlar hamma turidan bor mana. Gazel электронный, City, Mazur Citysi bor. Bu ham электронный. Bu ham электронный, endi tayyor bo'lib bitib chiqyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda ham xohlagan turingizdan bor elektron velosipedlarimizni. Kimga elektron velosipedni zo'rlari kerak bo'lsa bor. Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan zamonaviy, o'tayam chiroyli. Mana ko'raverasiz, chiroyli narsalari bor. Adresni eslatib o'tamiz: Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'chada, 95 091 61 60. Batavus firma, Spartaniki, Giantniki, orqasida ham Giant. Siz xohlagan elektron velosipedlarni turidan bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar, Marg'ilon shaharida kelib, minib, ko'rib, savdolashib olaverasizlar. 40-45dan 80-90 kilometrgacha yuradigani bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.